Obunachilar, buqalar jangi boshlandi bozorda. Bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'rishlaringizni xudo xohlasa, bundan ham katta janglarni qo'yib beramiz. Assalomu alaykum, Arzon Chorvani YouTube'dagi obunachilar. Obunachilar, Namangan viloyati Bekobod mol bozoridan video съёмка larimiz bo'lyapti. Olingan va sotilgan mollar narxini bilamiz. Videoni boshidan bittadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Obunachilar, qo'zilarimiz narxini bilamiz. Aka, necha puldan bo'ldi? 3. 3 million so'mdan bo'ldi. Obunachilar, olgan sotgan Alloh barakasini bersin. Keyin bilan ko'rishamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 7 million 200 ming so'm bo'ldi. Obunachilar, qo'chqor, barakasini bersin. Keyin bilan ko'rishamiz. Obunachilar, yana bolani narxini bilamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 40 million 500 ming. 40 million 500 ming so'm bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Bolasi buqa ekan. Olgan sotgan Alloh barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Obunachilar, российский порода yana bolamiz kelyapti. Aka, necha pul bo'ldi? 30 million 500 ming so'm. Obunachilar, barakasini bersin. Bolasi novvoz ekan. Olgan sotgan Alloh barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, yana bola necha pul bo'ldi, Hajba? 10 million 10 million so'm. Obunachilar, barakasini bersin. Bolasi sog'liq bilan ko'rsatamiz. Aka, necha pul bo'ldi sigir? 47 million so'm bo'libdi, obunachilar. Yana bola, barakasini bersin. Bolasi buqa ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Obunachilar, echkini narxini bilamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 800 ming. 800 ming bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Obunachilar, sigir narxini bilamiz. Aka, necha pul bo'libdi? Necha pul bo'libdi? Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Ochba, necha pul bo'ldi? 23 million. Necha oylik bo'g'az? 4 oylik bo'g'az 23 million so'm. Obunachilar, barakasi bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, necha pul bo'ldi? Necha oylik bo'g'az chiqdi? 35 million so'm bo'libdi. Obunachilar, barakasi bersin. 5 oylik bo'g'oz ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, necha pul bo'ldi? 25 million so'm bo'libdi. Obunachilar, 7 oylik, 8 oylik bo'g'oz ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Obunachilar, sigirlar narxini bilamiz. Tog'a, necha pul bo'ldi? 20 million 500 ming. Necha pul bo'ldi, aka? Narxini bilishmas ekan. Necha pul bo'ldi, aka? 22 million so'mdan bo'ldi. Obunachilar, barakasi bersin. Bittadan like bosib, obuna qo'yish esdan chiqmasin. Aka, necha pul bo'ldi? Narxini bilishmas ekan. Ena bola necha pul bo'ldi? 33 million bo'ldi. Obunachilar, barakasi bersin. Necha pul bo'ldi? 27 bo'ldi. Necha pul bo'ldi buzoqcha? Enasi bilan 27. 27,5 million. Ena bola, enasi yo'q ekan. Necha pul bo'ldi? Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. 27 million 500 ming so'm bo'ldi. Obunachilar, bolasi unojin ekan. Barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Mana bolasi. Bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, necha pul bo'ldi bu? Necha pul bo'ldi? 40 million. Necha oylik bo'g'oz? Yaqinda tug'argan 9 oy bag'idagi bo'g'oz ekan, 40 million so'm bo'ldi. Obunachilar, barakasini bersin. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, videolarimiz yo'qotib qo'ymaslik uchun. Obunachilar, buqani narxini bilamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 23 million so'm bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, necha pul bo'ldi bu? Necha pul bo'ldi? Necha pul deyapsizlar? 50 million so'm kam bor ekan. Obunachilar, necha litr suti bor? Necha litr suti bor? 15 litr. 15 litr. Ana ekan. Obunachilar, bolasi. Nomerlarni aytib qo'yasizmi? Nomerlarni aytib qo'yasizmi? Qiziqliq shart emas ekan. 50 million bolasi bor ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Hojiboy, necha pul bo'ldi bu sigir? Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 15 million bo'ldi. Aka, novvos necha pul bo'ldi? 27 million bo'ldi. Obunachilar, barakasini bersin. Like bosib qo'ysanglar. Necha pul bo'ldi, Hojiboy? Narxini bilishmas ekan. Necha pul bo'ldi? Sotilmoqda. Keyingilarni ko'rsatamiz. Yana bola necha pul bo'ldi? Sotilmadi 31 millionga. 31 million. 31 million so'mdan qaytib obunachilar, sotilmadi. Bolasi novvos ekan. Enasida 3-4 litr suti bor. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, necha pul bo'ldi? 39 million. Necha oylik bo'g'oz? Yaqinda tovarga obunachilar 39 million bo'ldi. Barakasi bersin. Bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Unachi nechi pul bo'ldi? Narxi so'raldi. Narxini bilishmagan. Nechi pul bo'ldi buqa? 26 million bo'ldi. Barakasi bersin. Mana chorvasiga Alloh barakasi bersin deyapmiz, videolarimiz tugatdi.